O'zbekiston Respublikasi normativ-huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika resurslarga narxlar va tariflarning o'zgarishi to'g'risidagi qaror loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Unga ko'ra, 2018-2019 yillarda tariflar va narxlar o'zgarish jadvali belgilanmoqda. Unga ko'ra, tabiiy gazning tarifi hisoblash asboblari bo'lganda aholining kommunal maishiy ehtiyojlari uchun 2018 yilning 16 noyabrdan boshlab 320 so'm, 2019 yilning 1 iyundan boshlab 350 so'm. Hisoblash asboblari bo'lmagan holda aholining kommunal maishiy ehtiyojlari uchun ovqat tayyorlash va issiq suv ta'minoti uchun 2018 yilning 16 noyabrdan boshlab 553 so'm, 2019 yilning 1 iyundan boshlab 605 so'm. Elektr energiyasining narxi 1 va 2 guruhdagi iste'molchilar uchun 2018 yil 16 noyabrdan 331 so'm, 2019 yil 1 iyundan 370 so'm. Avtobenzin va dizel yoqilg'isi AI80 markali avtobenzin 4000 so'm, AI91 markali avtobenzin 4500 so'm. Dizel yoqilg'isi 4800 so'm. Eko markali dizel yoqilg'isi 4900 so'm. 2019 yilning 1 yanvardan boshlab eksperiment tariqasida Toshkent shahrining Yunusobod tumanida aholi tomonidan elektr energiyasi iste'molining bazaviy normasi oyiga 1 abonent uchun 300 kilovatt soat qilib belgilash taklif qilinmoqda. Bu holda bazaviy norma doirasida iste'mol qilingan elektr energiyasi o'rnatilgan tarif bo'yicha normadan ortig'i 1.2 karra qimmatroq narxda hisob-kitob qilinadi. Assalomu alaykum, hurmatli Abusaxiy klientlariga, mana bugun biz 3 kun oldin telefon zakaz qilgandik. Mana 3 kun deganda pochtamiz yetib keldi. Nasib qilsa mana hozir ochamiz. Xo'p. Qanday ochiladi ekan hozir? Ochamiz. Mana telefonimiz. Chatta upakovka bo'lgan. Postasiyaga mana Abusaxiy. Nasib qilsa hozir birdaniga 2 ta telefon zakaz qilamiz. Mana bitta A6imiz, mana. Xo'p, mana hozir. O, yo bismillah, mana. O nasib bo'lsa mana A6imizning o'zi. Hozir buni yoqib ko'rsatamiz endi, nasib bo'lsa. Mana bu yerga skoch qilib tashlata. Kli bor ekan, ko'chmaydi mana. Mana bu ham boshdan ochilar ekan. Xo'p. Mana bu A6. Mana yoqdik. Menimcha bu garantiyani talonlari bo'lsa kerak. Xo'p, telefon yonguncha. Xo'p, mana bu telefonning kitobchasi, adashmasam, zaryadchik. Xo'p. Mana telefonimiz yondi, mana zaryadchik. Вот оригинальный наушник ekan mana. Aha. Naushniklar ham yaxshi. Mana telefon stiklosi. Mana bu birinchi telefonimiz. Stiklosi o'zida. Aha. Stiklo o'zida bor ekan. Xo'p. Mana bunisi A6 plus. Mana bu ikkinchi telefonimiz. Hop. Yo, bismillah. Mana A6 plusimiz. Hop.
Bunayam nasib soz yoqamiz, bismillah deb. Mana bu A6 plus bo'ladi. Hozir buni yongincha buni ham ichini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Bunda ham xuddi shunaqa, mana menimcha bu garantenni nimalari bo'lsa kerak. Hozir mana telefon yongincha. Xo'p. Nosh zaradchik bor. Zaradkasi. Naushnigi. Naushniklari. Xo'p. Ana bu. Nimasi bo'lsa, mana ochib ko'ramiz. Aha. Garantiyani sayga mana. Xo'p. Срок гарантии 1 yilga гарантия беріпті. Зор. Абу Сахи. Анмасыға азобыңлар. Россия бойынша ең арзан хамда сифатлы телефондар ва оларга оид нархлар билан эса abusahi.ru сайтида танышыңыз мүмкін. Россияның барша шаһарларына эса почта аркылы дастарты кылып берилади. Манзил ва магазиннин расмий сайтына экраныңызда көрүп турасыз. Шуныңдек видео астыда хам тапшыңыз мүмкін. Abusahi магазини ишенчли, тәкъдимиңиз гарантия.